Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Ana yana individualimizni o'qish jarayoni. Video qo'ymaganimizga ham salkam 2 hafta bo'lib qoldi. Shu sabab bir vaqtimiz bo'lganda video qo'yib o'tishga harakat qildim. Mana ko'rib turganlaringdek individualimiz to'lovga ketdi hammasi. Mana bu ko'rib turganlaringdek, mana patlari qolmayapti ular deyarli. Bunisida ham u chuqurda yurgani esa bu yurgi jujurdagimiz. Va bu tomonda bitta xo'rozimiz chiqqan, mana velikan xo'rozimizning bolasi otasiga yetib qolgan. Mana o'sha velikan xo'rozimiz. Bularda patlari qolmayapti. Bular esa jujurdaklar mana bu yilgi. Mana yuzlari ham qanday tiniq holatda ko'rib turganlaringdek. Bular esa katta o'rdaklar, ona o'rdaklar. U tomonda bor yana. Hovuzimizga suvlar tashlab qo'ydik. Va yana bitta yangiligimiz. Yana bir kurkimiz juja ochib chiqdi. Bugun 3-chi kun ularga ochib chiqqaniga hozir ko'rsatib o'taman. Bularni hozircha tashqariga chiqarganimiz yo'q. Sababi yoshroq. Ana o'sha tovoqchaning ichidan don yapti, individga jujasi. Va bu tomonda esa yana 2 dona bor. Qolganlari esa tovuq jujalar. Qolganlar tovuq jujalar. Qora shahzodadan bostirganmiz, gibrid holati bu. Jicha yoshroqligi sabab tashqariga chiqarganimiz yo'q hozir. Havo sovuq bo'ldi, hovuzga tushib kasal bo'lish ehtimoli bor. Shu sababdan tashqariga chiqarmayapmiz. Yana bitta kurkimiz qoldi o'chaydigan oxirgisi. Hozir u kurkimizni ham ko'rsatib o'taman. Oldingi ikkita oldingi qo'yilgan videoda yotgan kurkimiz mana shu kurki. Mana shu xashagin tagida yotibdi mana tuxumlari bor. Sanaganimiz yo'q buni tuxumlarini. Qanday xudo xolasa endigi haftaning ichiga ochib qolish ehtimoli bor. Ko'ramiz. Bular esa katta o'rdaklarimiz. Mana velikan xo'rozimizni qanot qolmayapti mana ko'rib turganlaringdek. To'lovga kelgan. Bu ikkalasi jujurdagimiz. Mana shu bittasi xo'roz chiqdi. Qolgan 3-tasi makiyon. Mana shu qop-qora bo'lib tiniq turganlari jujalar. Bu tomonda bitta. Mana bu yana bittasi. Bu juda chiroyli makiyon chiqdi. Tomoqlarida oq chiziqlari bor. Va nargizini ham. Bunisi qora chiqdi. Deyarli olganda hammasi qora boshlar bular. Kimdan kim qiziqib boqmoqchi bo'lsa, mana shunday parodasini boqinglar, qora boshlardan. Bitta tovuq jujamiz ham bor, bu xo'roz ekan. Bu ham mana shu o'rdakning sherigi. Shu bilan teng ochib chiqqan. Bular ko'p bo'lgan, qolganini mushukka oldirib qo'yganmiz. Shu sababdan bir dona qolgan. Va bu tomonda hovuzimiz. Hovuzimizga suv tashlab qo'ydik mana. Suvimiz kelmoqda. Bizda hovuz bo'lgan sabab qishin yozin suvga tushib turadi bular. Hovuz yo'qlarga
havuz yo'qlar ham boqishi mumkin. Bu obязательно suv bo'lishi shart emas. Bu narsa quruqda ham yuraveradigan narsa. Buni boqqanlar biladi o'zlari. Ana qaranglar qanday chiroyli. Miyani dam oldiradigan joyda bu. Birovlar aytadi foydasi yo'q, tekinxo'r u bu deb yozib turishadi kommentariyaga. Yo'q, unday emas. Buni foydasi juda katta. Buni boqib foyda qilgan biladi, ziyon qilgan o'shanday kommentariya yozadi. Mana shu uchtasi ekranda turgan jujurdaklarimiz, makiyollar. Ha, qanday chiroyli holatda. Va bular esa katta o'rdaklar, kurkular. Bular tuluvda hozir. Tulab yangi pat chiqaryapti. Qishga tayyorgarlik. Mana rangidan ham bilsalaring bo'ladi bu jo'jo o'rdak bilan katta o'rdakda mana farqi yo'q hozir qarasalaring. Qanoti ham, boshi ham hamma tomoni bir xil. Kilogrammi ham jo'jo o'rdak bilan katta o'rdakning farqini. Bu o'rdak jo'jo o'rdak, bu o'rdak katta. Mana gavdalari teng, holatlari ham bir xil. Lekin basharasida farq bo'ladi. Mana yuziga e'tibor bersalaring, ularning yuzi mana ko'zining atrofida patlari bor bo'lardi. Bunisi esa mana yuzi qizil. Bular katta o'rdaklar. Yuziga qarab bilsa bo'ladi, mana ko'zining atrofi qizil it bilan ochilgan bo'lsa katta o'rdak bo'ladi. Mana bu holatda bo'lsa ko'z atrofi pati bo'lsa bu jo'jo o'rdak bo'ladi. Mana shu holatda ajratishlaring mumkin. Bu bilmaganlar uchun bilganlar o'zlari ko'rib turib ajratib olishi mumkin. Mana bunisi ham mana yuzini atrofi qizil katta o'rdagimiz, bo'lak o'rdak. Bu jo'jo o'rdak. Unisi ham jo'jo o'rdak, xurozi unisi. Yo'q, ancha cho'zilib ketdi. Ha, velikan xurozimizni bolasi. Shu bilan videomizni ham yakunlasak bo'ladi. Xullasi tuxumdan to'xtadi bular hammasi. Sentyabr oyi 11 chislosi 2024 yil video olingan sana. Endi shu bilan bahordan tuxumga kirsa kerak. Sabab tulovga kirib ketdi, bu tulov paytida tug'maydi. Mayli do'stlar, o'zlaringda ehtiyot qilinglar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Yana bir vaqt bo'lganda video qilib o'taman.